2024 yil kirish imtihonlarida tushgan kimyo masalalarini ko'rib chiqamiz. Birinchi masalamiz o'rtacha molar massasi 7.2 gram taqsim mol bo'lgan azot va vodorod aralashmasi qizdirildi va katalizator ustidan o'tkazildi. Keyin 14% nitrat kislota eritmasidan o'tkazildi. Bunda jam 225 gram eritma sarflandi. Dastlabki aralashma qancha bo'lgan deyilgan. Demak, men tenglama usulidan ko'ra o'zimiz qabul qilib olib, Pifagor usulida masala ishlashni afzal bilaman bunday turdagi masalalarda. Bu qanday ishlanadi? Ya'ni o'zimiz avvalo o'sha m o'rtacha berilgan bo'lsa, diagonal usuli bilan ikkalasini azot va vodorod gazlarini hajmi nisbati yoki mol nisbatini topib olishimiz kerak. 7.2 ni o'rtaga qo'yamiz m o'rtachani. 28 azot molar massasi bir tarafda, vodorod molar massasi 2 bir tarafda bo'ldi. Endi 2 dan 7.2 ni ayirib diagonalga 5.2 yozamiz. 28 dan 7.2 ni ayirib diagonaliga 20.8 yozamiz. Ikkalasi ham 5.2 ga bo'linib ketadi. Demak, 5.2 ni o'ziga bo'lsam bittadan, 20.8 ni 5.2 ga bo'lsam to'rttadan. Xulosa, 1 mol azotga 4 mol vodorod nisbatida gaz aralashmasi olingan dastlab. Ikkalasini yig'sam 5 mol bo'ladi. Ana endi men reaksiyani yozaman. 1 mol azot 3 mol vodorodni sarflaydi va 2 mol ammiakni hosil qiladi. Dastlab 1 va 4 moldan bo'lgan sarf 1 va 3 moldan bo'ladi va qoladi. 1 dan 1 daersak 0 qoladi, ya'ni azot qolmaydi. Vodorod esa 4 dan 3 daersak 1 ortib qoladi. Va ammiak umumiy 2 mol hosil bo'ladi. Men o'zim qabul qilib olgan o'sha 2 mol mahsulot ammiakni neytrallashim uchun ko'rib turibmizki, proporsiyaga qo'yganda 126 gram nitrat kislota kerak. Mana hosil bo'lyapti ammoniy nitrat, ya'ni ammiakli selitra. Demak, 126 gram toza nitrat kislota sarf bo'lsa, dastlabki aralashma 5 mol bo'ladi deb qabul qildik. Mana proporsiyada shuning uchun shu ifoda ko'rsatilgan. Menda berilgan masalamda 225 gram eritmani 14% li, ya'ni omega 0.14 ga ko'paytirsak 31.5 gram toza modda bor nitrat kislota. Demak, proporsiyaga qo'yaman, 31.5 gram toza nitrat kislota sarf bo'lsa, qancha aralashma talab etiladi desak, ko'paytirib bo'lsak, 1.25 mol gaz aralashmasi talab etiladi degan javob kelib chiqadi. Bu B variantda berilgan. Endi ikkinchi masalamiz. Ikkinchi masalamizda ko'proq nazariy bilim kerak bo'lar ekan, ya'ni reaksiyalar bor tushda. Ko'rib turibmizki, magniyga karbonat angidrid qo'shilganda uglerod bilan magniy oksid hosil bo'lyapti. Endi tenglashtirmasdan berilgan savolda biz tenglashtirib qo'ydik. 2-2 qo'yib. Keyin uglerod moddasi alyuminiyga qo'shilganda X modda chiqqan reaksiyada men X moddani birdan yozib qo'ydim. Alyuminiy karbid deb tenglashtirib ham qo'ydim. Keyin o'sha X moddaga suv qo'shilgan, ya'ni alyuminiy karbid bilamizki, suv qo'shilganda gidrolizlanganda metan bilan alyuminiy gidroksidni hosil qiladi. Demak, Y modda metan ekan. Ana endi metanga xos xususiyat, ya'ni Y moddaga xos bo'lgan xususiyatlarni toping degan. Buni javobidan ishlaymiz. Nimaga deganda, to'rtta javobda to'rt xil ma'lumot berilgan. Aynan bitta yechim talab qilmaydigan masala. Geliyga nisbatan zichligi deyapti javobda. 4 deyapti. Biz buni tekshirib ko'ramiz, ya'ni metanning molar massasini geliyning molar massasiga bo'lsak, haqiqatan ham 4 chiqadi. Demak, javob to'g'ri fikr. B javob nimaga xato fikr deydigan bo'lsak, vodorodga nisbatan zichlik 16 ni 2 ga bo'lsak 8 chiqish kerak. Lekin B variantda 1.15 deyilgan. Bu noto'g'ri fikr. 15 emas, 8 bo'lishi kerak. C variantining xatoligi, mana neonga nisbatan zichlik topmoqchi bo'lsam 16 ni 20 ga bo'lishim kerak. Natijada 0.8 chiqishi kerak. Lekin C variantda 1.4 deyilgan. Shuning uchun xato fikr C javob. D variant kislorodga nisbatan zichlik 0.8 deyilgan, lekin men topib qo'ydim 16 ni, ya'ni metan molar massasini kislorod molar massasiga bo'ldim, 0.5 chiqdi. Shuning uchun ham D javob noto'g'ri javob bo'ldi. Keyingi masalamiz, 4-chi masalamiz reaksiyalar zanjiriga asoslangan organik birikmalarning turli xil sinflari orasidagi genetik bog'lanishga doir savol. Sxemada ko'rinib turibdiki, qandaydir bir aldegid bor. Men shu aldegidni radikal SHO deb belgilab oldim. Unga vodorod qo'shdim, ya'ni qaytardim. Natijada qandaydir spirt chiqadi. X modda spirt. Ana endi o'sha spirtga eterifikatsiya reaksiyasida, ya'ni sirka kislota qo'shganimda Y modda efir deyilgan. Demak, Y efir aniq bu sirka kislotaning qandaydir efiri. Mana bu efir ishqoriy muhitda gidrolizlanganda spirt ajralib chiqadi deyilgan sxemada va qandaydir Z modda hosil bo'ladi. Z modda demak sirka kislotaning natriyli tuzi. Nimaga deyilganda, mana bu yerda sirka kislota ishlatildi eterifikatsiya reaksiyasida. Demak, efir sirka kislotaning qandaydir efiri
Z modda ise tuz, natriyli tuz, yani natriyatsidir. Mana reaksiyalarni men yozib chiqdim. Radikal sashoga vodorod qo'shdim. Spirt, spirt kesirga kesib qo'shdim. Efir, efirni gidrolizladim. Natriyli tuz 12.3 gram deb o'zi berilgan. Masalani orqa tomonidan ishlaymiz. 12.3 gram ustiga qo'ydim. Pastiga malyar massasi 82 ni qo'ydim natriyatsidni. Efirni molini topdim 0.15 mol chiqdi. Efir 0.15 mol hosil bo'lishi uchun spirt 0.15 mol sarflanishi kerak. Mana bu spirt 0.15 mol bo'lsa, aldegid 6.6 gram. Tagiga X qo'ysam, malyar massasi 44 chiqdi. 44 dan mana bu aldegid guruh, ya'ni karbonil guruhning massasi 29 ni ayirsam, radikalning og'irligi 15 chiqyapti nisbiy og'irlik. Demak, bu metil radikali va formula CH3CHO. Bu sistematik nomenklaturaga binoan etanol aldegidiga to'g'ri keladi. B variantda to'g'ri javob berilgan 4-savolimizda.